Teraz, do Mana, qanaqa joyda qarang, qanaqa ishlangan-da. Mana, buni ichida o'zini brashurasi ham bor. Juda ham chiroyli mana. Nima, ma'lumot berilgan, endi qanaqa ishlatishi yetmagan, faqat nimaga ta'sir qiladi o'shunaqalar. Mana mana ichida 6 Otti, har bir upakovani sterillangan bo'ladi hammasi. Mana ichida shunaqa nimasi bor mana. Hammasi bir xil. Mana ichida qaranglar, tayyor nima, endi buni hozir ochmay, tayyor shpritz, buni bittasini bittada ishlatadi. Shuni kesib tashlaysiz. Mana shu shunaqa bo'lsa kerak. Yo'q, kesilmas ekan. Bu ochiladi. Shunda ochiladi. Bu tortilar ekan. Qimirlayapti chunki buni tortasiz. Buni tortasiz, demak ishlatasiz. Bo'ldi.